Assalomu alaykum. Bugungi tafakkur maydoni ishtirokchilari. Biz navbatdagi qismimizni bevosita boshlaymiz. Endi xabaringiz bor, hurmatli ishtirokchilar. Biz har payshanba soat 3:00 da shunaqangi tafakkur maydoni doirasida bugungi jamiyatimizda ko'tarilayotgan muhim masalalar, qaysidir ma'noda muammoli masalalar, qaysidir ma'noda bahsli bo'layotgan masalalarni ham muhokamasini o'tkazamiz. Bugungi muhokamamiz zamonaviy jamiyatda fatvo berish asoslari deb nomlaganmiz va biz Malaka oshirish O'zbekiston Xalqaro islom akademiyasi qoshidagi Malaka oshirish markazini direktor o'rinbosari Nasriddin Mirzayevni taklif etganmiz. Marhamat, agar ruxsatingiz bilan bo'lmasa bugungi shu tafakkur maydonini boshlaymizda va so'z navbatini Nasriddin Mirzayevga beramiz. Endi tashkiliy nuqtai nazardan hozir Nasriddin demak taqdimotini qiladi. O'sha fatvo berish asoslari bo'yicha tushuntirishlar beradi, boshqa yo'nalishlarni aytadi va undan keyin savol-javob qismi. Va umumiy hisobda har doimgidek menimcha shu 1 soat mobaylida shu tadbirimizni o'tkazib va nihoyasiga ham yetkazamiz. Marhamat, unda bo'lmasa Nasriddin sizga navbat. Assalomu alaykum. Mishka bilan ishlasangiz ham bo'ladi, mishka bilan xolasiz. O'tirasiz ham bo'ladi. To'lasiz. Yo'q, ketaveraman gaplar. Demak, avvalambor assalomu alaykum. Bugungi ilmiy anjumanimiz ishtirokchilari bizga ham bo'ladi. Demak, bugun umuman olganda bizning diyorlarimizda an'anaviy fatvo berish uslublari qanday bo'lgan va bular qanaqa tashkillashtirilgan va kimlar bu masalaga mas'ul qilib tayinlanganligi bo'yicha tarixiy bizga o'tkazib yuborsin. Hujjatlar masalasida zapisga tur. Demak, hujjatlar masalasida o'tirsin, ochishga harakat qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi o'tir. Qaysi o'zingiz meni? Ha, o'shamiz. Umuman olganda, demak, bizning diyorlarimizda jamiyatni o'ziga yarasha bir an'anaviy boshqaruv nimasi tashkil qilinganki, diniy masalalardagi bizda ilmiy unvon yoki daraja deydigan bo'lsak, bizda avval diniy masalalar bo'yicha ilm oladigan bolalar, yoshlar maktabdorni olib bor. Buni ustozi avval ham deyilgan. Ustozi avval qaysi kitoblardan dars olingan, hozir biz qisman ular bo'yicha demak, bu hujjatimizda mazkur o'sha ustozi avvalda nimalar o'qilgan, undan keyin qaysi kitoblar o'qib, umuman olganda keyinchalik nima deydi, ustozi avvaldan keyin mudarris bo'lgan, undan yuqori martabada turgan bu kishi, demak, diniy sohada ishlaydigan mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, muftiy bo'lgan, muftiy tepasida Banoras Qush degan bir lavozim bo'lgan va uni tepasida a'lam bo'lgan. A'lamni tepasida demak oxund, oxundan keyin demak sof diniy unvon va darajadan to'g'ridan to'g'ri amaliy ham boshqaruv ham diniy mansab lavozimda o'tirgan Shayxul Islom va Qozi Qalon masalasi yoki rais masalalari bizda faoliyat bo'layotgan. Endi demak bizda o'sha a'lam masalasi o'rtadagi turgan maktabdor, ya'ni ustozi avvalning yuqorisi va mudarrisdan ham yuqori, muftiydan ham tepada turgan, demak a'lam masalasida o'ziga xos bir sharoitlar, tartiblar joriy qilingan. Xo'p, bizning madrasalarimizda umuman olganda tarixda 20 asr boshigacha nimalar o'qitilgan? Diniy olim va muftiy yoki masalan qozi mansabiga tayinlanish uchun, demak birinchi navbatda bu fors tilida tuzilgan ushbu ro'yxatda mushkilot deb aytilgan umuman aqida, umuman til, arab tili nahv va sarf masalasi va fiqiy masalalarni ikkalasini jam turib, bular ilmi mushkilot deb nomlangan bizni diyorlar. Demak, mushkilot ilmini qaysi kitoblarni o'qib tugatsak, mushkilot tugatamiz desa, quyidagi nimalar javob berilgan. Demak, avvali ilm bilan boshlashgan. Bu avvali ilmda nimalar o'qilgan? Sarf nimasini bilishlik uchun bidon,
Mozi, demek Zanjoni, undan keyin Avomil va Harakatni o'qigan. Ushbu Harakat majmuasi ichida demak umuman olganda yuqoridagi kitoblarning hammasi ilmu sarf degan fanni o'z ichiga oladi. Ilmu sarfni o'qigan odam demak keyinchalik nahv ilmiga kirishgan. Bunga qaysi kitoblar? Qofiya bilan boshlashgan, ushbu qofiyamiz 7 ta bobni o'z ichiga olgan. Ya'ni fasl. Birinchisi ismlar, marfuatlar, mansubotlar, majrurot, undan keyingi mabniyot va fe'l qismi hamda harflarni o'z ichiga olgan. Ushbu harakatdan keyin Sharh Mulla Qofiya Sharh Mullaga yana Mulla Abdug'ofurni kitobi yozilgan ta'liqot yoki sharhlari ushbu majmua yuqoridagi majmua kitoblarining nomi demak ilmu nahv demak. Keyinchalik Shamsiya va Shamsiyani sharhi Hoshiya unga yozilgan Hoshiya sifatida demak kitoblar bu mantiq ilmi ya'ni e'tibor berilsa to'g'ridan-to'g'ri nima deydi bizda muxtasar fiqh kitoblariga tushmagan. Hoshiya o'sha Shamsiyani sharhiga yozilgan hoshiyalar Mirsay Sharif Mulla Ahmad va uning ustiga demak Sharh Shamsiya bu ilmlarni ilmu mantiq deb atashgan. Bundan keyin demak aqida ilmiga kirishgan. Aqida ilmi ustiga demak sharh kitoblari ichida Mavlaviy Xayoliy, Mavlaviy Abdul Hakim, Mavlaviy Ahmad yoki bundan keyin Sharh Tahzib degan kitob. Buni ustiga Tahzibning Mavlaviy Hoja Kamol Oxund Mirzo Zohid Qozi Muborak Shoh yoki bundan keyin Hikmatul Ayn Hikmatul Ayn ustiga Mirsay Sharif va Oxund Mirzojon demak boshqa kitoblar bizda Mulla Jalol Xon Qohi va undan keyin Tatimma qiroat qilingan. Va ba'dazan shuru va tavzih uchun keyin usulul fiqh masalasiga o'tishgan. Demak, sarf, nahu, mantiq va aqida, aqidadan keyin usulul fiqhga o'tishganda, demak, bu yerda tartib mana bunaqa ketishi kerak. Usulul fiqhdan keyin fiqh masala, tahsil masalasiga o'tishgan. Keyin bu fiqh masalasida bizda fiqh qaydoni o'qitilib yodlatilgan. Chunki kichkina bu matn faqat ibodat masalalarini qaymog'i berilgan. Ushbu matn demak yodlatilgan. Keyin muxtasar buqoya, uning ustiga Mavlaviy Faxriddin sharhi, Mulla Shamsiddin o'qitilgan. Undan keyin Sharh buqoya, Mavlaviy Chalabi, Hidoya Sharif va Hidoya ustiga kifoya va nihoya shu bilan masala va mushkilot ilmlari tugatilgan deyiladi. Ya'ni bizda undan keyin deydi mana bu yerda aqida va hadisga kirishgan hadis ilmidan keyin demak tafsir ilmiga kirishgan va shu bilan gapni va badaz on az ustozon Fotiha megiran shu bilan demak bizning madrasalarda hududlarimizda demak shu kitoblarni o'qib bitirgandan keyin Fotiha olish davri boshlanadi mana shu kitoblarni biz o'qib tugatdik endi Fotiha olish bitiruv nima deydi? Bismillahirrohmanirrohim bizda shu narsasi bo'lgan. Endi buni hozir mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak, bizda boshda grammatika, harflar o'rgatilib, harfdan keyin sof nima deydi? Filologiya, ya'ni tilshunoslikka berilgandan keyin mantiq tasavvur qilyapsizlar. Mantiq, mantiqning ustiga aqoid, aqoidning ustiga keyin fiqh, fiqh ustiga hadis, keyin tafsir shu bilan tugatiladi. Aslida agar islom nima deydi boshqacha bir til bilan aytadigan bo'lsak, bu masalalarning hammasi Qur'on va hadisdan olinishi kerak edi. Aslida birinchi Qur'on karimga tushish kerak edi, hadisga va undan keyin pastga tushib hukm olish kerak. Agar shunaqa bizning mantiqimiz bilan ishlaydigan bo'lsak. Lekin bizda bu ta'lim tizimi juda uzoq o'ylab nima deydi joriy qilinganligi nuqtai nazaridan xulosaviy Qur'on va hadisdan olingan xulosaviy fiqhiy masalalarning fiqh qadoniga o'xshagan masalalar yodlatilgan. Aqida masalasida mutun masalalar yodlatilgan. Hamma narsa yodlatib bo'lib, mantiq ilmini pishirib, grammatikani tushunguncha o'sha odamni farosati yetib bo'lgan. Demak, bu masalalar bizga osonlikcha yetib kelmagan. Yoki bu masala osmondan olib bizga xulosa qilib berilmagan. O'sha Qur'on, mushkot va tafsirga tushunguncha bo'ldi, mustahidlikni da'vo qilmaydigan darajada nima desa bo'ladi? Ruhan tayyor bo'lgan bo'ladi. O'sha ruhan tayyor bo'lgan bo'ladi.
Demek fatvo chiqarish, dinning biron-bir masalasiga javob berish qanaqadir muayyan pag'onalardan o'tib keyin berilgan yoki o'sha usul fiqhga e'tibor bersangiz, bu oxirda tafsir va nima o'qishdan oldin qo'yilgan. Aslida misol uchun to'g'ridan-to'g'ri usul fiqhni o'rgatib Qur'on va hadisga tushursa hukm olsa bo'larmidi? Aslida bo'ladi. Lekin oxiri keyin nima bo'ladi? Hozirgi zamondagi muammolarimizga keladi. Qur'on va hadisni o'zini o'qiyman, grammatikani o'qiyman bo'ldi. To'g'ridan-to'g'ri menda bir muayyan usul yoki nima bo'lsa, menga mazhab ham kerak emas, mazhab o'zi ham kerak emas degan da'volar yuzaga kelishligi ular azaldan bilgan. Shu nuqtai nazardan bizga e'tibor bersangiz, demak, o'qitilgan darslar ham o'ziga yarasha nima deydi? Puxta tayyorgarlik yoki chuqur o'ylangan tizim joriy qilingan. Umumiy xulosamiz shu. Endi navbatdagi bu hujjatimiz bizning diyorlarda Buxoro amirligi, Xiva yoki Qo'qon xonligi hududlarida avvaldan Navoiy nahrida fiqh maktablarida asosan Buxoroga Buxoro maktabi, Abu Hafs Kabirlar, Mumoganda Buxoro va Samarqand faqihlari maktabi keng shakllanganligi uchun ular fatvo berish masalasida men boshida ilmiy darajalarni zikr qilganimda a'lam muftiy va a'lam dedim. Ya'ni muftiydan yuqori turadigan a'lam turadi. Ya'ni u oxund darajasidan pastroq. O'sha a'lamga tayinlanganda quyidagi bizda yorliq bor, ya'ni farmon. Nima deydi? Amirlarning farmoni. Bu deb boshlangan bu Buxoro amirlari Subhon Qulxon 18-asrlar o'rtasidagi o'rtasidan keyin yashagan amir. Quyidagicha yozadi. Huva odatda huva Alloh yo huval fayyos huval vaqif Buxoro Buxoro nimasi bo'yicha shunaqa yoziladi. Anana shunaqa ketgan. Hukmi humoyun shudki chun az qadimul ayyom muftiyoni viloyati nasaf. Demak, bizning oliy hukmimiz shunga bo'ldiki, nasaf viloyatining muftiylari azaldan, qadim zamonlardan demoqchi. Az qadimul ayyom qadim zamonlardan Dardorul fatvo ijo omada, demak fatvo muftiyatga kelib demoqchi yoki dorul fatvoga kelib, rivoyat navishda rivoyat yozib, bamuhri alam merasonida and, ya'ni farmon chiqarishdan oldin bitta o'zini an'anasini zikr qilyapti-da va xabar beryapti. Qadim ayyomlardan bizga ma'lumki, Nasaf viloyatida bir muftiy fatvo yozmoqchi bo'lsa, dorul fatvoga keladi. Demak, dorul fatvo bo'lgan degani. Mantiqni ishlatadigan bo'lsak, dorul fatvoga kelgan va rivoyatini yozib, endi aytayaptiki, bamuhri alam merasonida an va alamning muhri bilan bu tasdiqlangan. Demak, muftiy rivoyatini yozadi. Rivoyatini yozib fatvo qilib amalga tatbiq qilinishlikdan oldin alamga borib tasdiqlatib olgan. Haqiqatdan ham mana shu chiqqan masalaga shar'iy dalillar, usuliy yoki Hanafi mazhabi manbalariga muvofiq va munosib javob topa olganmi yo'qmi deb alam buni solishtiradi. Savol bilan javob va keltirilgan manbalar. Agar to'g'ri keltirilgan bo'lsa, muhrini bosib berganda endi bu masala rivoyatga aylanadi. Masala ushbu a'lam bilan muftiyning masalasi tasdiqlangan hujjat vasiqai mahzar va rivoyat deyiladi. Hozir bitta namunasini ko'rsataman. Demak, ushbu tartib bo'lgan bizda deyapti. Amirning, demak, farmonida quyidagi jumlalar ketyapti. Badasturi qadim, demak, qadimgi dasturga ko'ra monis mujaddidan biz ham qaytadan yangitdan hukm farmodanki hukm qilamizki yoki hukm qildikki az onchi rivoyatki men avisam bugundan boshlab kim rivoyat yozadigan bo'lsa muftiylarga murojaat qiladi kim rivoyat yozadigan bo'lsa va muhri faqohat osor xo'ja abdussalom alam rasonida demak biz bugundan boshlab ushbu alamlik mansabiga xo'ja abdussalomni tayinladik muftiylar rivoyat fatvosini yozgandan keyin mazkur demak Abdussalomning muhri bilan tasdiqlasin. Bu odam tayinlanyapti. Xilofiy hukmi oliy nasozan demak bizning ushbu hukmimizga oliy hukmimizga xilof ish qilishmasin. Endi bu bitta jihati. Ikkinchi jihati masala yozildi, uni tasdiqlandi, fatvo chiqarilgandan keyin uni tatbiq qilish kerak. Chunki odatda biz bilamiz, muftiy bu shunchaki hukmni e'lon qiluvchi hisoblanadi. Ya'ni al-mufti huwa mu'linu li hukmihi. Mufti shunchaki Allohning hukmini e'lon qiladi. Qozi esa huwa munaffidu li hukmihi. U tayyor qilingan hukmini amalda tatbiq qilib beradi. O'sha uchun
birinchi farmonning birinchi qismida a'lamlikka biz tayinli shaxs shaxsi bor va biz tan olgan shaxsgina uni tasdiqlab kuchga kiritadi. Endi amal tatbiqi masalasida qoziga buyuradiki qozi onjo bemo'ri a'lam simo nasozan. Endi mazkur hudud Nasaf viloyatidagi hududdagi qozi mazkur Abdusalom a'lamning muhrisiz biror bir masalaga hukm chiqmasin, chiqarilmasin. Misol uchun fuqarolar qozini oldiga da'vo qilib kelsa hujjat bilan kelish kerak. Mazkur hujjat demak muftiylar yozib a'lamning muhri bosilgan hujjati bilan kelish kerak. Muddaiyning qo'lida doim hujjat bo'lish talab qilinadi shariat qoidalaridan biri. Demak mazkur a'lamlarning muhrisiz bo'lgan hujjatlarga tayanib hukm qilmasin deyapti. Ya'ni albatta Xo'ja Abdusalomning muhri bo'lsagina faqat shunga hukm qilsin. Bu jamiyatdagi tartib. Va Mullo Nadirshoh rivoyat qilamiz. Endi bugundan boshlab Mullo Nadirshoh degan odam mufti ekan, u bugundan boshlab rivoyat yozmasin. Chetlatilsin. Ya'ni bu o'sha paytdagi va bemo'ri a'lam mazkur rivoyat qilamizsa, mazkur a'lamning muhrisiz biror bir kishi demak rivoyatni yozishmasin. Hukm dorin bo'yon munoqasha navarzandi. از دستوری قدیم در نگذارند و قدیم ترتیبمزدن قدیمی بزده انمانوی فتا بیرش اسلوبیدن چکن حالات در بزده هم حکم قلعه آلمز دیگن دعوه در هیچ خنقه مناقشه مناظره قلیش نسید بو فتا مسئله سیده مثال چون به فتا رو بلندن دیدتره مثال خاخلگن جایده خاخلگن مسئله سیده جوابونو بیرمسید و حکم خود دانسته نکنند deb turib bu masalani bu kishi demak amir darajasi siyosat darajasiga ko'tarilgan masala demak bu nima edi bevosita fatvo berish va uning ahamiyati masalasidir. Hozir bitta nimani ko'rsatishga harakat qilamiz. Bunda nima yo'q ekan-da? Nima? PPT nima prezentatsiya? Bu ochmayapti. Ochmayapti. Rasm qolishi kerak. Ko'rsinmi? Demak, ishlab turgan paytimizda bu narsa ichiga kirib, men prosta nimani ko'rsatmoqchi edim. Ma a'lamning muhri bor va fatvo yozilgan vasiqa bor menda. Tayyorlar bizgacha yetib kelgan. Yetarlicha bu masalalarni yana-yanada tasavvurga keltirish uchun demoqchi. Endi bizda nimada yozilgan masala? Ushbu risolamiz bevosita 1878 yil Buxoroda Mirrobiy ibn Mirniyoz al-Husayni al-Buxoriy degan bir olim, fatvo o'sha paytda shug'ullangan olim Risola Rahmoniya degan bir risola yozadi. Risolani yozishdan maqsad o'sha davrdagi fatvo beruvchilarning odobini, tartibini va talablarini yozish edi. Bu kishi endi boshda muqaddimasida bitta Balx viloyatidan bitta tanishim bor edi, do'stim takroran menga iltimos qilib bitta shunaqa ustozlaringizdan eshitgan mo'tabar kitoblardan, ishonchli sanatlardan olingan ma'lumotlaringizni bizga manfaati tegadigan kitobcha yozib bersangiz deb iltimos qilganini beradida va aytadiki muxtasar bo'lgan bir kitobcha yozdi. Bu muqaddima va uchta bobdan iborat deydi. Ushbu muqaddimasida o'zini diyori o'zini davrida ya'ni nima deydi muallifni davrida amaldan mashhur bo'lgan masalalarga to'xtaldi. Hozir menimcha aksar odamlar aksar nima deydi imom domlalarimiz deymizmi o'sha madrasa nimalarimizni o'qigan odamlar bu masala ma'mula degan nimaga umuman duch kelmagan desak ham bo'ladi. Chunki bizda afsuslar bo'lsinki 100-150 yil davomida nima deydi an'anaviy fatvo maktablari fatvo berish odoblari uzilganligi sababli bizga an'ana bo'lib kelgan tartibotlar uzildi. Shu nuqtai nazardan kim qanaqa fatvo beradi, qanaqa holatda fatvo berish kerak degan tushuncha palapartishlik holatda nima deydi 21 asrga ko'chgan. Shu nuqtai nazardan bizda tartib va quyida bo'lsa ishlatiladigan tartibotlar quyidagi 20 asrgacha
bizning diyorlarda masoili ma'mula degan masallar yuzaga kelgan. Masoili ma'mula nima? Bu kishi aytayapti. Muftiy tasviriy masalalar va tahlillarda muhim qadam bo'ladi. Muftiy masalani holatida javobini yozib qo'yadi. Ya'ni ishonchli manbalarga tayangan holatda hidoyama yoki fatvo qozixon olamdir. Shunga o'xshagan narsalarni olib turib, masalaga javob yozsa, ushbu masalaga alam uzri muhrini bossa hamda qoziga bu masala rivoyatni qoziga olib chiqsa yo, qozi buni amalda tatbiq qilsa, bu masala masalan ma'mura hukmini oladi. Masala ma'mura hukmini olgandan keyin quyida aytadiki, bu masala mana bu masala taqiyomi qiyomat ma'mula, ya'ni qiyomatgacha bu ma'mulaga aylanadigan masalalar degan. Amalda tatbiq qilingan va amalda tatbiq qilinadigan masalalar statusi maqomiga chiqadi masala. Demak, fiqhiy masalalarimizda mutun va furu' fiqhiy kitoblarimizdagi masalalarning hammasi ham masalalar ma'mula maqomiga ko'tarilmaydi. Chunki hammasiga fuqarolar murojaat qilib, uni qoziga olib borib tatbiq qildirmagan demoqchimiz. Chunki bu yerdagi shartda masala ma'mula bo'lishligi uchun muftiy unga fatvo beradi va fatvosini olgan odam qoziga olib boradi, qozi amalda tatbiqini ta'minlaydi. Agar loyiq topsa va haq shu muddaiyniki bo'lsa. Demak, masala ma'mulani bilish kerak ekan muallif va to'g'ridan-to'g'ri ikkinchi masalasida demak, muftiy o'sha paytda muftiy bo'lishligi uchun yoki fatvo berishlikka layoqatli malakali hisoblanishligi uchun qalamuz deydi, shogirdlikka tushish kerak. Demak, madrasani o'qib, muayyan bir madrasa ustozlarini ko'rib chiqqan odam garchi barcha fiqhiy masalalarni kitoblarni o'qib chiqqan bo'lsa ham fatvo berishga layoqatli hisoblanmaydi. Bu o'ziga yarasha bir qat'iy choralari, talablari bo'lgan. Nima uchun bunday deydi? Masalasini aytadiki, shogirdlikka tushib, azbaroy, fatavoy, yoki istimoy masalai ma'mula qilsin. Bu muftiy davrigacha javob berilgan masalalarni bilsin, tartibi. Misol uchun, men agar muftiylikka tayinlanadigan bo'lsam, mengacha qanaqa masalalarga javob berildi? Shu masalalarni tartibini bilishim kerak. Chunki an'ana shunga qarab keladi. O'sha uchun ham aytadiki, muxtasar xizana kitobida qolun davan rajulan hafiz va jami'a kutubi ashabina fala budda lahu an yatalamada bi fatwa. Bir odam bizning Hanafi mazhabimizning barcha kitoblarini yodlasa, shunda ham unga lozim bo'ladi fatvo berishligi uchun shogirdlikka tushsin. Xossatan fatvo berishligi uchun shogirdlikka tushsin. Hatta sababi yahtadi ilayhi kasira min al-masail allati, demak, ko'plab quyidagi masalalarni bilish kerak. Bu masallarga ajaba ana ashabuna adat ahli baladi, o'sha shaharning demak odatidan kelib chiqib bizning imomlarimiz, oldingi muftiylarimiz javob bergan va zamonlarga qarab hamda muomala taomiliga qarab turib bergan javoblarni bilsin muftiy. Shu davrgacha. Fayan baghi li kulli mufti ayanzura ila adati ahli baladihi va zamanihi fi ma la yukhalifu shari'a. Demak, shariatga xilof bo'lmaydigan har qanday ishda o'zini shahar, makon, taomil odatini bilsin. Shart bo'ladi. Qozixonda esa lavha fi darajul jami'a kutubi ashabina la yahillu lahu an yuftiya hatta yatalamma li fatwa. Demak, qozixonda fatvo berishlik halol bo'lmaydi. Garchi hamma kitoblarning, demak, mazhab kitoblarimizning masalalarini o'zida jamlab yoddan bilsa ham uni fatvo bera olmaydi, to'yinki, demak, fatvo berishlik odoblarini o'rganish uchun fatvoga shogird tushmasa fatvo berishlik. Demak, o'ttizinchi asrga kelib, demak, bizda uchun muqallidlik davri bo'lgan. Xuddi hozirgi davrga o'xshab. Ko'rsatmayotgan ekan mana. Martin ko'rmayotgan. Mishkan ol. Ha, chunki demonstratsiya qilmadi-ku. Muqallidlik shartini aytadi.
مفتي قاعد يقول ده كان مزدي بعشة في مسألة مستحنا في مسحابة بيت فقط أصحابنا دمر أصحاب الحنفية دمر كان يعني مش تطول تمسحاب مش مستعد متلومي مع مسألة صعبة ده جاك كتير كاني وشون كذي حنفي مسحابني مسألة لارني يود لسه هم مسألة حنفي مسحابة وجود ده فاتو بيرون مني تو إنك بارو شغل تكية شو مسألة وشغل تكية شو دين سببني لازم يبتكي تعامل عادات زمان سبب زمان لرگه قرار تغییر الاحکام بی تغییر زمان شو مسئله نوبت که قایده نوبت که آگه همه که بکشی روشه مقلید بولش کردیم مقلیدیگ مسئله است در زمان و مکان العالمی جمعی مسائل فقهی مع دلائلها امکان مع ملکت الاستنباط صحیح احوال مشتهد حاضر بنا قصیه بید همه بزده مسئله فقهی مسئله بیده اینده المسائل الفقهی دام را همه طرور مسئله همه مذهبی مسائلی یادم بلسه و بو مسائلی بلشلیکی دلیلی بلن قیردن آلینگن نگه هم ده استنباط قلش ملکسی که ایگه بوسه استنباط نه هم این طور استنباط کلسگی که اینگه نرسن قیاسلاب چک کتشتیک بلن بو استنباط خصاب نه میده فهوه مجتهید بو طایفه دگلن مجتهید بولده بو شا ایلک نما دیده سلف ساله هم و ایل فهوه الفقه فقیه اگر مسائلی همه سنی یادم بلسه یو لیکن ملکه استنباط کنیم ملکه که حاصل بوماسه بود دیگه ایگه بوماسه و دیگه فقیه بود. و ما تعلم المسائل من الاستاز او الكتب فا این کانا من الدلیل فا هو المتفقی مسئله دلیل بنام بسه و فقیه بولاده دیابتا و ایلا فا هو المقلید لیکن مسئله بلده دلیل ارن بلمینه کیم بولاده سه آزرگی زمان آلمه آل دیگه مقلید بوده این ده متفقیه متفقیه بوسه دیگه نمالارنه شون چکی مسئله‌لارنی دلیل‌لاری بلن بلگن بود. فقیر در فقر ما بود. مقلید نمه؟ فقیر بلن متفقیر. کلاسی بیتن نرسه. خیلی اشتاتلگنی گیتون. این؟ این در فقیر بولید که یا که فقیر بگن آدم حسابلانده. لیکن اون ماگنده مجتهدتن که اینگی درجه ده و اون فقیر بیتن که اینگی درجه نمه. فقیر بلن مقلید دیالی یا یه بلن اصلا سالی فقیر نمه. کلاسی بیتن فنکسیان بزرد. چونکه مذهبی چیده فقیر بولید. قياس المفتين ده قيدك شكل هذا أما التقليد هو أن يكتفي بالحفظ نقلا عن الأئمة الأجلة وعن كتب المصححة في الفقه مقلد أدم كم بولد ليس مقلد شو شكي مسألة لأنه يا بولد ونقل قلق كم ده يعني أولو إمام لاردا و تور معتبر بقول مصحف كتب لاردا شو شكي نقل قلق بيرد تام إلا تنا دليل قيرنا عليا نبلش هذا شرط مصحف إمام زاهر الدين هل يحتاج في زماننا إلى هذا أم يكفيه الحفظ؟ قال يكتفي بالحفظ نقلا عن الكتب المصححة. مش إمام زاهر الدين ده نعم سوري عنده بنيه كم ده أوتية تيزليك عالم شو بعد ده؟ شو نشأك بس زمان مزدا نقل قلب حفظ قلب مسألة أنا نقل قبيس مش كفر. اشتهاد قلب شرط مزدا ماش. وكيد دليلنا بلي شرط مزدا ماش. تاجن. بو آدم این مؤلف تو زیاد یافت که حاجت نیست که مقلد دلیل روایت خود را داند و یا گوید مقلد آدم اوزنین دمه کلتروید که مسئله سنین دلیلنه بلیشلیگی یا که اونو براوگه چونتر بیشلیگی که حاجت یک شون چکی نقل قلب بیرد کم لردن مشکل مقلدلردن راستن زیر آنمان چون مجموعات الفتاوه دارد ار روایت لیل مقلد تن نسی لیل مشتهید خود مشتهید اجتهاد قلیشلیگی چون نسکه مختاج بگنده یا که مقامگه شروع قیاس لیابد که مقلدی حق داد یابد و تعلیل لا یجوز له لا یجوز للمقلد مقتده مقلد چونچه که اونو عالم لردن بر مسئله رو روایت کنه برده ده اونو علتنه دلیلنه کلتر برمیده شرط بس شو بلن او کفایلنه دمک روایت یک قزده خالص فصول الإمام دم أتلا قول المجتهد كان نصي في حق المقلد دمك بر مجتهدني جابني كيلتر بر مسألة يا جوابني كيلتر يا كان مقلد خود بر ناستا بر دار كيلتر يا دك دمك خاطر جان بيمالو قناعة قلوب يا حالات ترى لا أرسل قوم مثلا بيمار شد شرع المجمع مع البحرين ده قوي ده كذي كذا والمفتي إلا ما يكون من أهل الاجتهاد لا يحل له المفتي إلا بطريق الحكاية بالحفظ من أقوال مجتهدين وإن كان متبحرا في العلوم. قالت وش فقهي مثلا لا مو مع الديني مثلا لا دين شنو كيف كان درجة ده بالمعنى كذي سوزب هم مثلا يقال لهم بس هم بعضهم يقول شاب ومريض شو شيء مجتهد يقول
kitoblardan masallarni his qilib rivoyatga bo'lsa yetadi. Biz shunaqa zamondamiz aslida hozir. Bu yerda ham shuni qaytib takrorlaydi. Yuqoridagilardan dalil keltirgan holatda muqallid taomulini bilsin, har shaharning taomulini va qishloq va o'sha joyda fatvo yozish tarzini, ravishini bilsin. Zero muvofiq taomul rivoyat navisa. Nima uchun o'sha taomuliga qarab, o'sha joyning taqozosiga qarab rivoyat yozishi kerak deyapti. Zero deyapti, be'tibor tahayyuli azmina va ayyom taomul va urf va odat ahli islom tahayyul deyapti. Hukmlar islom ahlining zamoni, makoni, joyidan kelib chiqib, masallarning ba'zi bir nima deydi, masallarning nima o'zgargandek bu inobatga olinadi. Hattoki urf ham, urf masalasi ham deyapti. Bahrul fatovada keladi. At-taomul bit-ta'yin inda nasi min al-khawas va al-awam fi kulli baldatin aw qaryatin li'annahu bi manzilati nassi. Shahar va shahar va qishloqlarda taomul avom va xos odamlar nazarida baribir nas maqomda turaveradi. Chunki hidoyadan quyidagicha keltiradi: "As-sahih annahu yaxtalifu bi ikhtilofi bilad va al-asor va al-azmon." Bu zamonlar, asrlar o'tishligi bilan shaharlar o'zgarishligi bilan ba'zi masalalar o'zgarishligi bu sahih gap demoqchi. Zaxirada. Imom Marg'iloni hidoya asarlarida aytadi: "Yutrakul qiyos bi ta'omul." Bir masalada demak, salohatan naslarda yuqoridagi 4 ta manbada masala kelmasa-yu, lekin qiyos bilan ham aytsa bo'ladi, urf bilan ham aytsa bo'ladi deydigan bo'lsa, qiyosni yig'ishtirib urf bilan aytsa olamiz, ta'omul. Endi bu nima deydi? Nimani fatvo beruvchilarga yuqorida aytganimizdek, garchi muayyan zaruriy bilimlarni olgan bo'lsa ham, fiqhiy masalalarni o'qib chiqib, hammasini yoddan bilgan bo'lsa ham, shogirdlikka tushsin dedi. Shogirdlikka tushib turib, demak, masalalarni qanday olib, kitoblardan olib, fatvo yozishligini bilsin, o'rgansin, taomulni va boshqalarni navbatga. Keyingi tartibda aytayaptiki, muqallid bo'ladi bu. Muqallidlik maqomini bilsin, chunki muqallidning maqomidan yuqorisi faqih yoki misol uchun mujtahid bo'ladigan bo'lsa, u boshqa masalada bo'ladi degan ma'noda bu muqallidning shartlarini aytdi va muqallidning vazifasi, vakolatlarini ham zikr qilib o'tdi. Endi keyingi faslda bu yerda shuni endi batafsil ochib beradi. Qayerda, qaysi mazhabda, qanaqa masallarda nima kitoblar kelganini beradi muqallid masalasi. Ikkinchisi mu'lamai fatovo masallari haqida to'xtaladi. Misol uchun faqih odam nima deydi? Arab tilini bildim, muxtasarni o'qib chiqdim bir ustozim bilan hidoyani o'qiyman va boshqa fiqh kitoblarini o'qisa bo'ldi, endi shu bilan xato bersa bo'lar ekan degan masala muftiy uchun kifoya emas demoqchi. Endi fiqh kitoblar bilan ishlaydigan o'zini instrumentlari bor. Fiqh kitoblarni o'qiyotganda fiqh kitoblarda ishlatilgan atama va istilohlarni bilish kerak va ularning tafovutini ham bilish kerak. Chunki mu'lama fatvolarning ma'lama alomatlari borki, ushbu fatvolarning alomatini bilmasa odam bitta masalada turli xil fatvo berishlikka, demak, yoki noto'g'ri fatvo tushunib turib berishlikka borishi mumkin bo'ladi. Zero ulamolar quyidagicha mu'lama masalalarini o'zi nimasi bor, chegaralangan adadi bor. Nechta mu'lama odatda fiqh kitoblarimizda ishlatiladi degan. Muzmarot kitobida quyidagicha zikr qilgan: alayhi fatva va bihi na'khuz va bihi yu'tabar va alayhi i'timod va alayhi amalun nas al-yawm va alayhi amalul a'imma va huwa as-sahih va huwa al-asah va huwa al-azhar va huwa az-zahir huwa al-mukhtar aw alayhi fatwa mashayikhuna va huwa al-ashbah va huwa al-ajwa awjah deganlar eng ko'p ishlatilgan va yuqori nufuzli mu'lamalar qatoriga kiradi. Nufuzi juda baland. Endi bularning ichidan ikkitasi barobar kelsa qaysi biri tanlanadi? Misol uchun bu kishi aytayapti: huwa sahih dal mu'lama aqwa az huwa al-asah. Huwa sahih bir masalani javobida huwa sahih deb keldi va boshqasida huwa al-asah deb keldi. Bunda qaysi biri kuchli? Qaysi birining javobi muftiyoni tatbiq qilish kerak, masalaga javob berish kerak desa, bu kishi aytadiki, harchanki ba asli vaz' ziyodati az mastaraz dal ismi tafzil, zeroki amal be'tibor muqobala ast, chunonchi dal muxtor va ixtiyor az qorshiyay pazdaviy naql kardanki, lafzi asah taqozo mumkinatki g'ayri on sahih boshadi va lafzi sahih taqozo na mumkinatki g'ayri on sahih na boshadi. Misol uchun bu yerda aytayaptiki, huval asah huva sahihdan past turadi deyapti. Tushuntira oldiga, huva sahih kelsa, huva bir masalaning javobida ikkita turibdi fatvo. Bittasida huva sahih deb turibdi, ikkinchisi huval asah turibdi. O'shanda huva sahih masalasini oladi.
bu kuchli deyapti. Garchi deyapti bizning mantiqimiz bo'yicha grammatik nuqtai nazardan, til shunosli nuqtai nazardan nimaga asahga ismi tafsil ismi qo'shilgan bo'lsa ham fiqhiy masallarda ismning muqobili taqozosida kelchilgan. Nima uchun desa, chunki misol uchun bir masalaga huwa sahih desa, uni muqobili huwa xato kelib chiqadi. Lekin huwa huwa asah degan tushunchani olsak, deyapti, uni muqobilida boshqa narsa sahih bor demoqchi. Tushuntira oldingmi? Bu yerda ham shuni, chunki uni muqobili taqozosiga qarab turib, bular taqsimlangan deyapti. Demak, huwa asah kelsa, huwa sahihni oldidan bitta pog'ona pastda turadi demoqchi. O'ziga, demak, buni miqdor ixtiyor o'zini pazdaviyga yozgan, usul fiqhga yozgan sharh qoshiyasida shu masalani keltirgan. O'zi odatda bu muallama masalalari pazdaviy usul fiqh, bu usul fiqh o'rgatadigan bilimlar aslida. Fatvoga fatvo olish yoki istinbot qilishni usul fiqh o'rgatadi o'zi. Nas yoki boshqa manbalarimizda. Endi Muzmarot kitobida bu narsalarni yanada batafsil zikr qilgan tepada o'tib ketdi. Bu yerda yana bitta narsaga urg'u beradi. Alo alayhi fatvo yoki misol uchun alo tushunchasi keladi-yu. Alayhi fatvo va bihi fatvo degan tushunchalar kelganda ala jar harfi kelgan joyda doim ustun turadi. Endi aytadiki, ba'zi joylarda deydi alayhi fatvo keladi va fatvo alayhi keladi. Ikkita muqobil kelib qolsa alayhi fatvo olinadi deyapti. Va fatvo alayhi olinmaydi deyapti. Ya'ni uni farqi bor demoqchi. Yoki misol uchun va bihi yufta kelganda va bihi alayhi ala kelganda doim alo olinadi. Alo kuchli demoqchi. Doim alayhi fatvo desa aksar olimlarning gap keltirilgan bo'ladi degan ma'noda quvvatli deyapti. Misol uchun eng kuchlilar qatorida aytadiki, agar biror bir fatvo deyapti quyidagi muallamalar bilan qarin, ya'ni yopishib kelgan holatda bo'lsa, bularni ziddiga fatvo berib bo'lmaydi. Ular qaysilar? Huwa sahih kelsa, bundan boshqasi tanlashga ixtiyor yo'q fatvoda. Yoki alayhi fatvo kelsa ham, demak, bundan muqobilni ola olmaydi, deyapti. Yoki huwa al-awjah kelsa, huwa al-awjah lil fatvo kelsa, yoki bihi uftiya desa, yoki on yoki shunga o'xshagan mana shu so'zlar bilan berilgan fatvolarning nima xilofini muftiy fatvo berishi joiz emas, ya'ni joiz emas. Bularni tanlashi albatta shart. Misol uchun, mana muallamaki barbay majrur bakalmay alo muqaddam bo'lsa, qavli as az muallamaki darbay majrur bakalmay bo muqaddam bo'lsa. Buni aytdim. Val fatva bihi desa, yoki val fatva alayhi kelsa, alayhi olinadi deyapti. Bi bilan olinmaydi. Demak, ala jari doim o'z nomi bilan ustun tura oladi. Bu masalaga yanada batafsil kirishib, bularni farqlarini berib va bir-biridan nimasini berib o'tadi. Endi oxirgi nimada 3-chi shartida bu kishi aytadiki, bizning muftilarimiz endi fatvolarning nimasini bilsin deydi. Fatvo beradigan berayotganda qaysi kitoblarni tanlash kerak? Kitoblarning darajasi, tavaqalarini bilish kerak deydi. Chunki kutubi mu'tabar va g'ayr mu'tabar bobiga bo'ladida qaysi kitoblar bizning nazrimizda eng mu'tabar kitoblar qatoriga kiradi? Ular birinchi qaysi? Ikkinchi qaysi degan ma'noda quyidagi nimani keltiradi. Sharh-i Buqoyada Mavlono Fasohiddin quyidagini yozadi. Fatvoni berishlikda eng avlo va eng afzal kitob bu Xulosatul Fatovodir deyapti. Undan keyin Qozixon va undan keyin Muhitul Burhoniydir deyapti. Va undan keyin zaxira kitob va undan keyin xizonatul muftiy va undan keyin quniya va undan keyin esa quniya kitobining sohibi bilan fiqh masalalar o'zi tugagan bo'ladi deydi. Quniya muallifining masalalar kiritilgan masalalarni masala o'zi asl tugagan bo'ladi. Endi dar odamul muftiyin kitobida aytadiki, onchi asfuruli mashhur va mu'tamadas furuul fiqh bobida yozilgan fiqh kitoblar ichida eng mashhuri hidoyatdir deydi. Undan keyin kofi va qozixon va xulosa va fusul imon. Va shuningdek aytadiki, hidoya bilan huwa sahih hidoya kitobida bir masalaga huwa sahih keldi-yu va uning muqobilida muxolifida kofi kitobida muqobilida yana huwa sahih bo'lsa, muftiy bu masalada ixtiyorli ekan. Kofi bilan hidoya kitobi ikkalasi deyarli teng kuchga ega demoqchi.
چونکی ایکلاسته هم خیلی مسئله کسا مفتی خواهر اگر تن نسیم بگن به ما بریم اینده شو جایده مفتینی نمسه شخصیتی که ارغو بریم چونکی بو جایده اینده مفتینی مقام مراجحلی مقام رو صفت تنگنیم دمی کافی ده بیتا مسئله که جواب کنده هدایت ده خلاف روشته ایکلاسی هم هم مذهب کتاب مفتی قیسی برمی تحلش کرد اینده او یشهدکن خدود دیاره و زمانگه قرب دارد وزن تعاملی که چقدر کایس بر یکن بوسه اقراب بوسه شو مسئله که دیمه فتو بیرشه ترجیحی مسئله است مقامه بیرشه این ده مختصر کتاب مسئله است برابر مسئله ده مختصر بقایه ده موجود هر قنده مسئله ده ارتخش تعامل قلش که حاجتی بودی هم ده چونکی مثلا مختصر کتاب دیگه همه مسئله‌لر معمولا مقامیه چکه یعنی مختصر الوقایع کتاب ده چیه دنیا بعضی فقهی مسئله معمولا استاتوسیه دیمه نمسیه مطبسیه کوتاهیم بودن ولار هم مثلا حیات تطبیق لیان هم مثلا استدام حکم چکار لیان و ولار دومی دیمه تطبیق لیان لیگو چون مختصر الوقایع کتاب مسئله‌لر بیزده معتبر مسئله نمسیه کلا دیاب چونکه دیابت نماده مختصر الوقایع در غیر مفتبهی مسئله یو همه مسئله به فتو بیاریم دیماغچ این عمالن تطبیق نگه مسئله تیرل گیرن دیماغچ حسون الاماده ایتادی که هر قنده کتاب معلیفنی مفتینین زمانگه یقین بوسا او آدم بوشه کتاب که تیانگه حالتا فتو بیاریشی زبون بولن یعنی اگر ما بلنچه اصلا دیشت کن مفتی 20-chi yo 20-19-chi asr kitoblariga murojaat qilsin deyapti. Endi bu yerda xulosa qilib shunga olib boradiki, muxtasar kitobdan keyin muxtasarni o'rnini bosadigan mazhab bobida, mazhab ichida demak boshqa kitob bo'lmaganligi uchun hozirgi fatvo beradigan muxtasar Hanafi mazhabi demak diyori muftilari muxtasardan olib fatvo bersin deydi. Chunki eng muhtabar kitob va o'ziga eng yaqin kitob shu bo'ladi. Demak, muxtasar bo'lib turgan bir joyda bir odam men fatvo berishga qodirman deb turib, u zohir rivoya davriga qayta olmaydi. Chunki o'zini asrga eng yaqin kitob shu hisoblanadi. Ya'ni chiqib turib, to'g'ridan-to'g'ri zohir rivoya yoki mazhab boshi imomlariga qaytib bora olmaydi degan ma'noda chegaralab qo'yishgan odamlar. Sochun g'ayr mu'tabara kitoblarga jomil mutafarriqot degan kitobni keltirishadi. Demak, o'sha paytda 19-asrda bu ham bir fitnaga sabab bo'lgan kitoblar bobiga bob sifatida zikr qilishyapti. U kishi aytadi, Abul Qosim ibn Yusuf Hiroviy ekan, uni muallifi. U o'zini kitobining muqaddimasida aytayapti, o'zini madaniy deb zikr qilgan ekan. Buni hattoki dinga xilof odamlar qatorda zikr qilishgan ekan. Hanafi diniga bir rahna paydo qilishlik uchun bu kitobni yozgan deb turib baho berishgan. Bu kitobni demak hech kim olim bundan xato yozishmasin degan ma'noda. Nima uchun deyapti? In kitobni tasdiq qardan, masalan, Mu'tazila va Shia va Hanafiro xalat qardi. Chunki az avval kitob aloqa zohir. Bu kitobda Hanafi, Shia va Mu'tazila kitoblarini aralashtirib masalani qilib tashlagan. Bu bizni diyorlarda ba'zi bir masallarga bundan keltirib javob bergan joyi bordi. Shuni barham berishlik uchun fatvo chiqarib, buni aytishgan ekan olimlar. Bundan fatvo berilmaydi. Keyinchalik jun kitoblari masalasida ham olinmaydi, chunki g'ayr mu'tabar kitoblar qatoriga kiritilgan. Keyin Shir'atul Islom kitobi, Ihyo ulumiddin va Hayratul Fuqaho kitoblari ham, demak, Hanafi mazhabida mu'tabar kitoblar qatorida turmaydi. Turmaydi? Ha. Mu'tabar kitoblar qatorida turmaydi. Fiqhiy masalalarda fatvo berishda muftiy bularni tanlamaydi, chunki mu'tabar emas. Undan oldin boshqa mu'tabar qatorlarni zikr qildik biz, Hidoya, Kuniya, Muhtasar, Hokazonlar. Nima uchun? Chunki Ihyo ulumiddin muallif qaysi mazhabga mansub? Yo'q, Shofiy. Xuddi shunday. Shuning uchun nimasi bor shartlari bularni? Hujjat Islom, Azali. Sizni tazma qilib yotishibdi hozirlar. Ba'zilar qayta-qayta tazma qilmoqchi. Ha, endi mana aqidaviy masalalar, fiqhiy nimalar, qanday ba'zi nasihat bobida lekin nasihat qilib keladi. Jomiy rumuz masalasida hayratul fuqaho. Shunga
qilgan masalalar borki, aytayapti, Hayratul Fuqaro jami rumiz kitobida 84 ta masala jami borki, bu mazhabimizga shubha keltiradigan masalalar zikr qilishgan deb. Ya'ni, muallif xato sifatida shuni beryapman. Shuning uchun jami rumiz masalasida ozgina nima bo'ladi? Ba'zi bir masallariga mutlaq o'zi olinadi. Muallif kim edi? Jami rumizmi Shahr Koston? Koston. Endi bu yog'iga muftiy hech qachon masalaga javob berayotganda shoshilib, ta'ammulsiz javobni bilaman deb turib berilmasin deyapti. Umuman olganda muallif asosan 3 bobga bo'lganda asosan zikr qilgan narsa masala ma'mulani bilsin muftiy, shogirdlikka tushsa fatvo berishlik uchun hozir shu aniqra Hindistonda bor. Muayyan yillar, misol 8 yillar o'tib, fiqh, hadis va muayyan darajadagi bilimlarni olgandan keyin fatvo uchun alohida 4 yilmi, 2 yilmi o'tirishadi deydi. Alohida. O'sha fiqh masalalar yozilgan. Aynan mutabar Hanafi fiqh kitoblari. Bu o'shandan keyin tartib odob o'rgatilgandan keyin 2 yilmi, 4 yilmi maxsus fatvo uchun o'qilgandan keyin keyin muftiy sifatida berishadi. Muftiy maqom. Ushbu risola mansub bo'lgan Robi ibn Mirniyoz Hoja al-Husayni al-Masobi risolati rahmoniya fi sitti shuhur, demak 1294 taxminan 1878 shu atroflarda Buxoroda yozib tugatilgan. Umuman olganda, demak, bizning diyorlarga e'tibor berilsak, fatvo beruvchi ham, fatvoni tasdiqlovchi ham, uni tarbiya qiluvchi qozilar ham, a'lam, muftiylar ham hammasi muayyan bir tartibda doim iftoda ulamolarning tavsiyasi va tayinlangan shaxslar va kishilar tomonidan fatvo berilgan va o'ziga xos talablar asosida. Xohlagan odam fatvo berishga qodir bo'lmaganligini shundan bilsak ham bo'ladi demak. Hozir quyida men bitta nimani yo'q bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Siz menga kirish kerak oldim. Shoshmay turing. Stanga turib, mana boshqa qaysiga kirish kerak ekanligini bosib oling. Hozir men uni ochmadim, hozir ochishim kerak. Ну, бы я кредиты. Нормально. О, Амар Хайдарны бы нимасы бар еді. Шумы? Раб бы кредиты. Кинсин? Ала шумы. Корунду? Котаран бы кинмасы, но нимасы баламы. Buni keltirishimdan maqsad bu ham qozi kanonlikka tayinlangan yorliq. Qozi kanonlik bobida keltirilgan. Ha, buni nima qilib ko'rsatsangiz bo'ladi. Demonstratsiya qilsangiz. Mana shu. Bu yorliq bizda diyorlardagi masjidlarda namoz o'quvchi va va'z nasihat qiluvchi odamlarni ajratganligini ozgina urg'ulisini bermoqchiman. Misol uchun qozi kanonlikka tayinlangandan keyin tepada lavozim buyruqnomasi beriladi. Nimada? Yorliq ichida qozining odoblari, majburiyatlari, huquqlari va vakolatlari zikr qilinadi va vakol majburiyatlariga nimalar kiradi deganda quyidagi vazifalar beriladi. Misol uchun har qanday nizo va xusumatlarni hal qilish kerak. Kanselyariya ishlarini, kitobat huquq va sijillotlarni yuritish kerak, kanselyariya barcha kotibiyat ishlarini. Qismati tariqot, nasbi avsiyo, azli va boshqa vasiylarni hammasini tayinlash va olish qiyomat qiladigan bo'lsa, tazvij inkor va sayyod ma'lumali va bilavali, misol uchun jamiyatda bokira qiz erisiz qolib ketsa, uni berish kerak bo'lsa, nazoratga olib. Erga berish kerak, valisi rozimi, rozimasmi? O'shani masalasiga qo'yapti. Yoki jami jamoat iqomat tadbirlarini xavfsiz holatda nima qilish kerak ular. Endi deyapti, mana shu joyda nasbi imomon va xatibon va muazzinon. Qozi demak masjidga imomlarni alohida tayinlagan, kelgan xatiblarni alohida tayinlagan muazzinlar. Xatib bilan imomning nima farqi bor? Ma'ruzasi qiyin xatib.
İmamlik, imam masjidde imam ibadet qilib o'tirgan. İmam faqat 5 mahal namozga imomlikka o'tgan xolos. Bu ba'z nasihat, masala masoil fatvo berish, halol harom bo'ladi, bo'lmaydi, bu mushrik, bu kofir degan tushunchalarga umuman aralashmagan. Hattoki xatib ham aralashmagan. Garchi xatibning vazifasi ba'z nasihat qilsa. Xatiblarning qismida nimasiga vakolatiga bo'ynidagi vazifasi faqatgina hamd nasihat, amri ma'ruf nahi munkar, xolos. Amr ma'ruf nahi munkar. Va ibodat masalalari o'rgatilsa ham masjidda faqat ibodat masalalari o'rgatishga qisman ruxsat berilgan, lekin umuman olganda fatvo, halol harom masalasida, aqoid masalasida deyarli mas'ullar yo'naltirilgan. Xususan muomalat qismida. Muomalatda doim fatvo qozi bo'lgan. Fatvo muftiy alam va nimalar deb berilgan. Agar ular xiyonat qiladigan bo'lsa, ularni yana olib tashlash ham ularni umumiy umuman olganda bu yorliqni ham ko'rsatishdan maqsad shu imom va muazzinlar bobida ikki xil alohida o'zini tayinlangan vakillari borligini ko'rsatmoqchi. Keyin bunda asosiy yana bitta muhim bo'lgan joyi hozir doim masjid tanzif savomi va masojid va maobir va islohi turuqil omma deydi. Turuqil omma. Savomi deganda shu tilni tushunasizlar. Savomi alar degan. Bu ibodatxonalar shekilli. Shularki kanisalar Qur'ondagi xuddi shunday. Ibodatxonalar. G'ayr dinlar. Ibodat yo'qlar. G'ayr dinlarning hammasini o'sha kanisa satganingizdek, kanisa, cherkov yoki misol uchun otash otashparastlarni, ma'budlarni sotish. O'sha savomi alar va masojidlarning tanzifi va ularning o'zligi. Tozaligi nimani tasarrufida bo'lgan. Ya'ni amr tayinlagan qasqona qozining vakolatiga kirgan. Umuman olganda bugungi bahs qilmoqchi bo'lgan narsamizda masala maqsad nima? Tartibda bo'lgan. Ya'ni biror bir masalaga javob yozmoqchi bo'lsa, hadis va Qur'onga qaytmagan. Yoki misol uchun yoshligidan diniy masala berilganda Qur'on va hadisdan o'rgatilmagan. Xulosaviy gaplar berilgan va shu bilan demak, maqsad jamiyatda dindan maqsad amalmi? Rahmat xulosaga gaplarni olib amalda tatbiq qilsa muomala bo'ladi, ibodat bo'ladi. Lekin ijtihodiy masalasi da'vosida hech kim bilan shavol yaratishmagan bizni diyorlar. O'shaning uchun ham misol uchun odatda bir o'rinli savol ham keladi. Nima uchun bizni diyorlarimizda Imom Buxoriy o'zimizning imomimiz bo'lsa-da Sahih Buxoriy doim o'qitilmagan madrasalar? Nima uchun unga kerakli sharhlar yozilmagan shu paytgacha? Boshqa diyorlarda bu narsa nima shuni taqozo qilgan? Chunki tabiiy javobi bitta. Hanafiy mazhabi buni qondirgan. Hanafiy mazhabining funksiyasi, vazifasi Qur'on va hadislarni boshqalarga, avom xalqqa o'qishlikka ehtiyoj sezmaydigan darajada xulosasini olib tadbiqlagan. Maqsad shu. Bizda demak, Qur'on va sunnatdan to'g'ri-to'g'ri olib hukm chiqarish sharoitini ham yaratishmagan, imkoniyat ham qoldirmagan, o'ziga yarasha muqobilida sharoitni qutqilgan. Mazhabga qanoat ko'rsatmoqchiman. Xo'p, hozir ham savol bersiz, savol shaklida. Eshitmas, eshitilyaptimi? Haqiqatdan ham mana aytganingizda bizni 100 yillar, 1000 yillar atrofida mana Hanafiy mazhab asosida fatvolar berilgan madrasalarda sodda qaymog'i tushuntirilgan, hikoya shunga qanoatlantirilgan. Boshqa mazhablar yoki bemazhablik, hozirgi salafiylik aqidalari deyarli furuj qilmaganda nazarimda. Bitta mazhab asosida tushuntirilgan va tushunarli bo'lgan. Shuning uchun mana muxtasarga o'xshagan yoki aqida masalan nasafiyga o'xshagan qisqa matnlar yuzaga kelgan. Lekin bir mohiyat savol ma'nosida bugungi kunda aynan hozir ba'zi bir bemazhablik xuruj qilayotgan bir paytda u fiqhiy masalalardan ham o'tib endi aqidaviy masalalarni ham hatto mutashabbi oyatlarni ta'vil qilib turli bir mana maturidiyga ta'nalar qilayotgan bir paytda bular hozir Hanafiy mazhabni deyarli ayblashdan ancha chekinib qoldi. Hozir ko'proq aqidaga hujum bo'ldi. Mana shunday bir davrda biz to'g'ri masalan madrasa tizimida yoki bir so'rovchiga javob ma'nosida siz aytayotgandek fatvoni berish mumkindir. Lekin o'sha raddiya ma'nosida, o'sha hozirgi kunda bizda faqatgina shu dalilsiz gapirilgan fatvolar deb yoki mana hidoyani ham qadrini tushirish ma'nosida ayrim voizlar, tashqi voizlar chiqib uni mana dalilsiz yozilgan degandek qilib go'yoki obro'silantirishga urinishlar bo'lyapti-da. Shunday bir vaqtda yoki maturidiy ta'limotiga ham qaysi bir ma'noda himoyaga muhtoj emas, lekin qaysi bir ma'noda asoslab berish uchun balki o'sha Qur'on hadisga asoslanganligini
uni naqliy dalillari borligini asoslash kerakdir balki. Endi avom uchun emas, ahli ilmlar o'rtasida-da. Shunga fikr mulohazangiz. Qanday javob bersak bo'lar ekan? Har bir dalilga tayanishini urg'u berish kerakdir balki. Menimcha bu masalada ixtilof qiladigan masala emas o'zi. Hamma ehtiyoj bo'lgan joyda olimlar va bahs qiling. Demak, o'sha siz aytayotgan haligi Qur'on hadisga tayanib emas, aynan shu fatvoni o'zi bilan yetarli kifoya qilingan degani avom uchun so'rovchiga javob tariqasida aytilgan. Fatvo, fatvo deganda nima deydi? Aqidada qoniqmagan odamga fatvo bermaydi. Fatvo deganda amaliy savolga javob, tatbiqini taqozo qiladigan fiqhiy diniy masalalar bo'ladi. Hozir siz aytayotgan masalalar haqiqiy ma'noda bu hozir ahli ilmlar o'rtasida bahs bo'lish kerak aslida bu. G'arazli maqsaddagi siyosiy ma'noni ichiga olayotgan nima desam fitna desak ham bo'ladi. Aslida ilmiy bahs bo'lgan hamma zamonda va bo'ladi ham kelajakda ham bor narsa, bu hech kim kutilolmaydi, lekin fatvo berish masalasida baribir fatvolar, fatvo kitoblaridan kechib o'tib Qur'on va hadisni keltirish menimcha odobsiz hisoblanadi. Odobsizlik hisoblanadi. Agar hozir prezentatsiya ochilganda sizlarga nima rivoyat va mahzar va rivoyat vasiqasini ko'rsatadi. Tepasida savol javobga kirishdan oldin islom olimlari bizdan oldingi o'tgan olimlari haqiga duo qilib hurmatan va ikroma keyin javob o'qiladi. O'shanda ham javob berganda javobini ko'rsatadi. Bir 15 ta kitobga kamida murojaat qilib turib, keyin javobini beradi. Odobda masalaga. Odob bo'lganda bu yerda biror joyda to'g'ri masala to'g'risida rivoyat keltirganda Qur'on va hadisni joyini ko'rmaganmiz. Bizgacha minglab savol-javoblar saqlangan. Bu ma'lumki bu yerda o'ziga xos Hanafiy mazhabidagi o'ziga xoslik uchun ham ma'lumki nazarda, chunki ahli ro'y bo'lish va ahli hadislik o'rtasida farq ham bor-ku, masalan Shofiy, Molik, Hanbalilar ko'proq ahli hadis asarlar, ularda eng zaif hadis ham dalilga o'tadi. Lekin Abu Hanifa rahmatullohi uni eng asosiy tutgan yo'llari ham shu ro'yga. Endi qarasangiz, masalan hozirgi kunda go'yoki qaysidir ma'noda Hanafiy mazhabiga ta'na qilayotganlar, mana Abu Hanifa o'zi ro'y bilan fikr bildirgan degan ma'noda unga hurmatsizlik qilinyapti-yu zohiran, lekin aslida baribir boshqa boshilarni tutgan usullari kimda? Sahobalardan-da. Masalan, sahobalar davrida ham bo'lgan-ku, ayrim masalalar chiqqan paytda Qur'onga qiyoslangan. Masalan, bir rivoyat keladi, Alloh taolo Abdulloh ibn Umardan bo'lsa kerak, vafot etgan odam uchun qabrdagi eng azob birinchisi ahli oilasidagilarning yig'ilari sababli bo'ladi degan gap aytganlarda Oysha onamiz eshitdiladi, amal asosida bunaqa degan bo'lishlari mumkin emas. Nimaga desa, Qur'onda vala taziru vaziratun vizr ukhra degan. Bu kishi boshqa odamni og'irlik gunohini bo'yniga olmaydi. Nima uchun vafot etgan mayit oila a'zolarini yig'isi sababli u azoblanish kerak deb Qur'onga solib, bu ham bitta shu yerda bitta usul chiqadi, deymi mana bu. Usul chiqadi. Lekin ona bir ayol kelib Hazrat Umarga uyinda borib o'tiraverganlar idda paytida deganda Hazrat Umar bizni bitta ayolning gapi bilan Qur'ondagi oyatga tashlamaymiz, Qur'onni olamiz deb u kishini gapi inobatga olmaganlar. Hatto menga payg'ambar shunaqa dedilar degan taqdirda. Demak, shu joydan qisqasi shu mazmun bo'lyaptiki, Hanafiy mazhabni ham ro'y degani bilan baribir nasda dalillari bor-da. Mana shunda menimcha aniqlansak to'g'ri bo'lsa kerak. Hurmatli ustozlar, ishtirokchilar, marhamat, kimdir agar bir deyarli vaqtimizdan tugab qoldi, mabodo fikr mulohazalar, aynan shu fatvo berish masalasida bugungi kunda shu ayrim muammoli masalalar yuzasidan ana bugun biz Nasriddinni taklif qilganmiz. Rahmat, shuncha juda chiroyli yaxshi bir chiqishlar qilib manbalar asosida bizga uni ochib berdilar mavzuni. Kimda savollar bo'lsa, marhamat, berishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat, ishtirokchilardan bironta savol, mulohazalar bormi yoki yakunlaymizmi? Bo'lsa yakunlaymiz. Xo'sh, hurmatli ustozlar, bugungi yig'ilishimiz tafakkur maydoni doirasida o'tkazilayotgan bugungi mavzuimizni o'z nihoyasiga yetkazib hisoblaymiz. Hamma ishtirok etganlarga katta rahmat. Xususan Nasriddinga ham, bizni rahbariyatimiz va Maturdiy markazi ilmiy xodimlari tomonidan nomlaridan ularga minnatdorchilik bildiramiz. Eslatib o'tamiz, boshqa ishtirokchilarga ham haftaning har payshanba kuni soat 3 ta
ma'lum bir o'sha zamonimizning dolzarb masalalarini biz muhokamalarni davom ettiramiz. Marhamat, kimda bir taklif muhozalar bo'lsa, imkoni bo'lsa chiqib, biz bilan hamkorlik qilishga ishtirok etishlarini so'rab taklif qilib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.